2019-yil Spark sotiladi. Yaqinlar narxi sizlarga xudo xolasa ma'qul bo'ladigan variantlari ham bor. 138 ming probegda avtomobilda ikkita petno bor, bitta kraska bor. Men petno bor to'g'rirog'i. Ikkinchisi mana bu yerda paroyda qilib olingan joyi bor. Ochig'ini aytsam, bu o'zimning yaqin o'rtog'imning mashinasi. Sizlarga qo'yilayotgan raqam o'zimning raqamim bo'ladi. O'zing sot shu mashinani oshna. Ish ko'proq o'rtog'imiz edi. Xo'p, mashina benzinda, hozirgi kunda salonlarni qator ko'rsatib o'taman. Mana 2019-yil holati, xudo xolasa chiroyli mashina. Narxiga keladigan bo'lsa, narxi $2100 bersalaring 32 oy 1.700.000 so'mdan qarzi bor buni. Yo'q, men naqdga olaman deydiganlar bo'lsa, $6400 buni narxi. Qiziqqanlar bo'lsa, pastki raqamlarga bemalol telefon qilsalar ham bo'ladi. 2019-yil Spark sotiladi. Yaqinlar narxi sizlarga xudo xolasa ma'qul bo'ladigan variantlari ham bor. 138 ming probegda avtomobilda ikkita petno bor, bitta kraska bor. Men petno bor to'g'rirog'i. Ikkinchisi mana bu yerda paroyda qilib olingan joyi bor. Ochig'ini aytsam, bu o'zimning yaqin o'rtog'imning mashinasi. Sizlarga qo'yilayotgan raqam o'zimning raqamim bo'ladi. O'zing sot shu mashinani oshna. Ish ko'proq o'rtog'imiz edi. Xo'p, mashina benzinda, hozirgi kunda salonlarni qator ko'rsatib o'taman. Mana 2019-yil holati, xudo xolasa chiroyli mashina. Narxiga keladigan bo'lsa, narxi $2100 bersalaring 32 oy 1.700.000 so'mdan qarzi bor buni. Yo'q, men naqdga olaman deydiganlar bo'lsa, $6400 buni narxi. Qiziqqanlar bo'lsa, pastki raqamlarga bemalol telefon qilsalar ham bo'ladi.